بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى حمد سنة الله أوز yaxshi va qulay fursatlarni berib dinimizni qo'ldan kelganicha o'rganib bormoqdamiz o'zimizni qayta tanish dinimizni o'rganish mo'min <coughs> musulmonlarga lozim bo'lgan narsalarni ma'rifatini hosil qilish juda ham katta bir baxt hisoblanadi albatta bunday jarayonlar bir tekisda kechishi xohlangan hammani orzu umid qilgan narsasi ammo har doim ham bandani o'ylayvergani reja qilgani bir tekisda ro'yobga oshavermaydi xuddi mana shu holatni bizning dinimizni o'rganish din ta'limotlari bilan yaqindan tanishish ularga amal qilish jarayonidagi sodir bo'lgan hodisalardan ham bilib olsak bo'ladi ming afsuslar bo'lsinki ba'zi bir vatandoshlarimiz dindoshlarimiz mana shu sohada noqulay bir holatlarga tushib qolganliklari jamiyatimizda noxush holatlar vujudga kelganligi hammamizni yodimizda turli firqalarni chiqishi diniy masalalar atrofida keraksiz ixtiloflar bo'lishi jamiyatda notinchlik vaziyatini vujudga kelishi hamma həm hammamizni afsuslantiradi alloh subhanau va taoloni o'zi yordam berib mana shu adashuvlar toyilishlar ba'zi bir yo'l qo'ygan xatolarni qo'ldan kelganicha tuzatish harakati aytganligi ham e, yaxshi bir alomat hisoblanadi ana shu harakatlarga alloh va taoloning o'zi barakot berib bir qancha noqulay ahli sunna va jamoa mazhabiga o'zimizni hanafiy fiqhi mazhabimizga e, xilof bo'lgan e, toifalar ko'z qarashlar fikrlarni to'g'rilab borish ishlari ham maqtovga sazovor bularni hammasi bizga ma'lum ular to'g'risida kitoblar yozildi ko'rsatuvlar qilindi suhbatlar o'tkazildi aholilar o'rtasida masjid qavmlari o'rtasida tushuntirish ishlari olib borib bu holatlar bir muncha yaxshilandi shu bilan birga hali yana qiladigan ba'zi bir ishlarimiz bor aynan diniy ta'limotlarni to'g'ri yo'nalishga olib borish chiqayotgan ba'zi bir ixtiloflar yoki noto'g'ri fikrlarni to'g'rilash e, ana shunday noto'g'ri fikrga kirib qolgan vatandoshlarimizga ularni tanqid qilish noto'g'ri yo'lda ekanligini aytish bilan birga to'g'ri yo'lni haqiqatni ko'rsatish ishlari davom etadi hozirgi kunlarimizda omma musulmonlari ichida erkak ayol yoshi qari ko'pchilik toifalarni ichida tasavvuf haqida tasavvufdagi shaxslar haqida pirlar haqida ularga qo'l berish haqida va shunga o'xshagan mana shu mavzuga oid judagina ko'p savollar chiqmoqda savollar bilan birga qo'shilib e ixtiloflar tushunmovchiliklar ham chiqayotgani hammamizga ayon mana shu holatni e'tiborga olib biz avvaldan mana shu ushbu chiqishi chiqib qolgan yoki chiqishi mumkin bo'lgan savollarni yoki noqulay holatlarni oldini olishga yoki o'sha chiqqandan keyin to'g'rilashga bo'lgan harakatni boshlab yuborgan edik dastlab tasavvuf haqida tasavvur nomli bir kitob yozildi ana shu kitobda imkoni boricha hammamizga tushunarli tilda tasavvufni haqiqati uning kelib chiqishi ismi rivojlanishi tariqatlar mashhur mashoyihlar xususan o'zimizning diyorimizda tarqalgan naqshbandiya tariqatining silsilasi va tasovvufda ko'tariladigan asosiy masalalar shayx masalasi murid masalasi tarbiya masalasi qo'l berish masalasi kabi e, doimiy ravishda takrorlanib turadigan masalalarni qur'oni karim oyatlari payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari ulug' ulamolarimizni tafsirlari sharhlari tasavvuf mashoyihlarini aytganlari yozganlari asosida bayon qilib berishga urindik undan keyin ko'pgina suhbatlar o'tkazdik savollarga javoblar berdik mana ikki yildan beri alhamdulillah ruhiy tarbiya nomi asosida asosan tasavvufda qilinishi lozim bo'lgan axloqiy tarbiya ma'nosida ham qo'ldan kelganicha kitob yozib kishilarimizga suhbat o'tkazib turmoqdamiz tasavvuf haqida so'z yuritish uni asnosida kelib chiqqan ixtiloflar tushunmovchiliklar har qanday noqulay holatlarni sharhlash bu borada yuzaga keladigan savob savollarga javob berishdan oldin qisqacha tasavvuf nima o'zi degan savolni javobini aytib o'tishimizga to'g'ri keladi tasavvuf nima o'zi degan savolga javob beradigan bo'lsak aslida islom dini taqdim qilgan ta'limotlar uch qismga bo'linadi birinchi qism aqoid aqidalar deb ataladi unda mo'min musulmon inson e'tiqod qilishi lozim bo'lgan va lozim bo'lmagan narsalarni bayoni keladi misol uchun olloh va taoloning biru borligiga barkamol sifatlariga u zotning farishtalari nozil qilgan kitoblari yuborgan payg'ambarlari qazoyi qadar masalalari va shunga o'xshagan bir qancha masalalarga e'tiqod qilish sof aqida masalalarini o'z ichiga olgan bo'ladi ikkinchi qism amaliy qism bo'lib buni shariat ham deyiladi unda mo'min musulmon inson amal qilishi lozim bol bo'lgan ishlar shahodat namoz ro'za zakot haj va boshqa shunga o'xshagan muomulotlar demak o'z o'rnini olgan bo'ladi ular qaysi tarzda joriy qilingan mo'min musulmon insonlar ularni qanday ado etishlari lozimligi to'g'risidagi masalalar bayon qilinadi uchinchi qismi ana ruhiy tarbiya tasavvuf qismi hisoblanadi bu yerda mo'min musulmonning ruhiy tarbiyasi mo'min musulmon bandaning axloq odobi qanday bo'lishi to'g'risidagi bir qator masalalar va o'sha axloq odobni ruhiy tarbiyani quvvatlantirish uchun kerak bo'ladigan ziyoda nafl ortiqcha farz vojib sunnatdan yana e, ziyoda tarzda qilinadigan ixlos bilan ibodatlar to'g'risida so'z ketadi va bir qancha masalalar bor aynan islom dinining ta'limotlari bosh yo'nalishi shu kabi uch qismga bo'linishiga asos payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning buyuk bir hadislari bo'lgan ana o'sha hadisi sharifni ma'nosini qisqacha qilib o'z tilimizda aytadigan bo'lsak bir kuni payg'ambar alayhissalotu vassalom sahobalarga ilmiy suhbat qurib ularga din diyonat haqida tushuntirish berib o'tirganlarida suhbatga bir oppoq kiyingan sochlari qop qora lekin ko'rinishidan safarni asorati yo'q hech kim tanimaydigan bir odam kirib keldi haligi odam yurib kelib rasuli akram alayhissalotu vassalomning to'g'rilariga tizzalariga tizzasini tegizib o'tirdi va savol berishni boshladi payg'ambar alayhissalotu vassalomga murojaat qilib manga iymon haqida xabar bering dedi shunda payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom san allohga uning farishtalariga kitoblariga payg'ambarlariga yaxshiyu yomon qadar allohdan ekanligiga iymon keltirmog'ing dedilar shunda haligi so'rovchi kishi to'g'ri aytdingiz dedi sahobalarni hammasini xayollaridan bu qanaqa odam o'zi o'zi so'raydi yana orqasidan to'g'ri aytdingiz deydiya degan fikr o'tdi haligi odam savol berishini davom ettirib manga islom haqida xabar bering dedi shunda rasuli akram alayhissalotu vasalam la ilaha illalloh muhammadu rasululloh deb shahodat keltirmog'ing namoz o'qimog'ing ro'za tutmog'ing zakot bermog'ing va haj qilmog'ing deb aytdilar haligi odam yana to'g'ri aytdingiz dedida manga ehsondan xabar bering dedi de, shunda berin, rasululloh sollallohu alayhi vasallamannahu ta tara dedilar ya'ni ehson alloh subhana va taologa xuddi u zotni ko'rib turgandek ibodat qilmog'ing agar ko'rib turgandek bo'la olmasang u zot sani ko'rib turganingdek turganidek ibodat qilmog'ing dedilar mana shu hadisda ehson deb nomlangan narsa aynan ruhiy tarbiya tasavvuf axloq ilmi deb ataladi ana birinchisi iymon haqida so'rash bu aqida ilmi ikkinchisi ya'niki islom haqida so'rash islomni amaliy qismi bu shariat va uchinchisi ehson haqida so'rash bu ibodatni ixlos bilan qilish odob axloqni go'zallashtirish sayqallash ilmi bo'lib uni tariqat ham deyiladi ana aslida islom ta'limotida tasavvuf tariqat ilmi axloq ehson kabi so'zlar bir ma'noni ifoda etadi bu dinimizni odob axloq ixlos niyatni yaxshilash ruhiy tarbiyani oliy darajaga ko'tarish bo'yicha bag'ishlangan qismi ilmi hisoblanadi mana shu tasavvufda demak bo'lmoqchi bo'lgan shunda yurmoqchi bo'lgan kishilar mana shu tarafini yaxshi bir anglab olishlari ana shu aytib o'tilayotgan ruhiy tarbiya ehson axloq odob qur'oni karim oyatlari asosida payg'ambarimiz alayhissalotu vassalomning sunnatlari asosida bo'lishi kerak har kim o'zicha to'qib oladigan narsa yo'q ana shu e'tibordan demak biz bu narsani yaxshi ajratib olishimiz kerak mana shu yerda yana aytib o'tishimiz kerakki bu tasavvuf ilmi axloq ilmi juda ham nozik hisoblanadi chunki bu insonni qalbiga bog'liq ichki dunyosiga bog'liq ichki dunyoni ishi esa oson ko'chmaydi juda nozik bo'ladi toyilib ketish adashib qolish nihoyatda oson bo'ladi mana shu e'tibordan bu narsaga juda ham ehtiyot bo'lish kerak bilib bilmay har xil gap so'zlarni aytmaslik kerak va tasarrufotlarni qilmaslik kerak bo'ladi yana ulamolarimiz tasavvuf ilmini ichki fiq deb atashadi shariat ilmini esa tashqi fiq deyishadi buni nima farqi bor tashqi fiq deganda de, mo'min musulmon insonni bajaradigan amallarida ko'zga ko'rinadigan tarafini tushuntiradigan hukmini bayon qilib beradigan qay tarzda amalga oshirishni o'rgatadigan ilmga ana e, fiqhi e, zohir tashqi fiq deyiladi misol uchun inson tahorat qilmoqchi bo'lsa tahoratni qay yo'lsida qiladi qo'lini qandoq yuvadi yuzini qandoq yuvadi boshiga mas tortishni qandoq amalga oshiradi oyog'ini yuvish yoki maxsisi bo'lsa unga masq tortishni qandoq amalga oshiradi shuni ko'rsatadi uch marta yuvasan bundoq qilib yuvasan yuvganingda u bo'lsin bu bo'lsin deb mana shu ko'rinib turgan a'zolarni bajariladigan amallarni sirtdanqan tarzda bajarishni namoz o'qiganingda qiblaga qarab turasan tik turasan to'g'ri turasan qo'lingni bog'laysan kindigingni ostiga qo'yasan qiroat qilasan ruku qilganingda undoq qilasan undan bosh ko'targanda bundoq qilasan deb ta'lim berish hammasi sirtqi tashqi fiq bo'ladi tasavvuf ana shu ibodatlarni va boshqa ishlarni bajarayotganda qalbni ichki dunyoni qanday tutishni o'rgatadigan ilmdir namozga turganingda qiblaga yuzlanganingda qalbingni bundoq tutasan mana bu narsani niyat qilasan hushuni bundaq tarzda amalga oshirasan va shunga o'xshagan ko'p narsalarni mana o'sha qalbga bog'liq ichki dunyoga bog'liq masalalarni aynan tasavvuf ilmi bayon qilib beradi lekin ming afsuslar bo'lsinki bizda aqida ilmi bo'yicha shariat ilmi bo'yicha e, yetarli kishilarimiz bo'lib ular o'zlariga yuklatilgan vazifalarni ado etib yaxshi bir saviyaga chiqib qolishimiz bilan birga aynan shu axloq ilmida tasavuf ilmida ruhiy tarbiyada holimiz bir oz oqsab qoldi buni bir necha sabablari bor jumladan mana shu sohada hozir faoliyat ko'rsatayotgan odamlarimizni ilmlari yetishmasligi bu narsa noto'g'riga qo'yilganligi va tasavvufdagi ustozlik mansabi yoki martabasi merosga aylanib qolganligi ilmsiz bo'lsa ham ana shu narsaga o'zini urib odamlar pirlik da'vosi qilayotganligi shayxlik davosi qilayotganligi va o'zlari yaxshi bilmaganligi tufayli atrofidagi kishilar ham ulardan biror yaxshi narsa ololmayotganligi oqibatda turlik shariatimizga dini diyonatimizga va aynan tasavvufni o'ziga zid fikrlar amallar tarqalib mo'min musulmonlarni hayratga solayotgani ixtilof ixtilobsiyotgani oralarida tushunmovchiliklar kelib chiqayotganligini afsus bilan aytmog'imiz lozim bo'ladi ana shu munosabat bilan mo'min musulmonlar ommasidan yoshi qari barcha barchalaridan doimiy ravishda bizga turli savollar berib turiladi hozirgi e, savol javoblarda ana shu savollardan ba'zi namunalar bo'lishi mumkin alloh subhana va taolodan yordam so'ragan holimizda mazkur savollarga javob berishga harakat qilamiz va bu harakatimizga alloh taolodan baraka so'rab e, bu ishimizni boshlaymiz inson shiddatga tushganida boshiga bir kulfat kelganida yoki shunga o'xshash voqealar ro'y bersa marhum yoki tirik shayxdan yordam so'rashi to'g'rimi albatta inson shiddatga tushganda boshiga og'ir bir ahvol musibat kelganda ahli sunna va jamoa mazhabi barcha musulmonlar ommasining e'tiqodi tushunchasi yolg'iz alloh taoloning o'zidan yordam so'raydi o'tib ketgan qabrda yotgan ehtimol e, tanasi chirib bitgan shayxdan yordam so'rash ma'nosi bizni dinimizda yo'q yoki hozirda tirikda yurgan o'zi e, demak bir ustoz bo'lib yoki shayx nomini olib yurgan bandani o'zidan ham yordam so'rash ma'nosi yo'q agar kim boshiga og'ir musibat tushgan mo'min musulmon odam o'tgan va qabrda yotgan kishidan yordam so'raydi yoki hozirgi kunda pir yoki qandaydir boshqa bir nom bilan yurgan odamdan yordam so'raydi degan e'tiqodga borib qolsa bu juda ham qattiq buzuq insonni halokatga olib boradigan darajadagi e'tiqodga aylanadi ba'zi bir tasavvufga mansub kishilar mana shu gapni bir oz haspo'stlashib silliqlashib albatta shayxdan yoki pirdan o'likdan madad so'rab yordam so'rolmaydiyu lekin ularni vosita qilinadi yoki ya, yana qandaydir boshqa bir e, gaplarni aytishlari mumkin lekin ming afsuslar bo'lsinki hozirgi kunda mana shu narsani ba'zi bir muridman deb yurgan johil odamlar takrorlab turganini o'zi katta musibat hisoblanadi ana shu odamlarni bu gaplarni gapirib yurganlari pirlarini shayxlarini ularni qaytarmayotganliklari har qancha afsuslansa arziydigan shariatga mutlaqo noto'g'ri keladigan e'tiqodimizga tasavvufimizga noto'g'ri keladigan bir tushuncha mana shu tushuncha oqibatida odam zalolatga ketishi noto'g'ri yo'lga kirib qolishi xavfi bor shayxini har yerda hoziru nozir deb bilish haqiqatga qanchalik to'g'ri keladi bu masala tasavvufdagi eng nozik eng xatarlik eng toyilishga sabab bo'ladigan masalalardan biri buni shayx masalasi deb umumiy nom bilan nomlanadi mana savolda shayxini hamma yerda hoziru nozir deb e'tiqod qilsa bo'ladimi degan ma'no kelyapti mana shu ma'no ollohni o'zigagina xos narsa hamma joyda hoziru nozir bo'lish alloh subhanahu va taoloning sifatlaridan bir sifatdir lekin allohning bandalaridan hatto payg'ambarlarga ham bu sifat berilmagan endi qanday qilib oddiy bir bandaga muhammad alayhissalotu vassalomning ummatiman deb turgan odamga u odam kim bo'lishidan qat'iy nazar bu odam hoziru nozir har bir yerda deb aytish mumkin bo'ladi ba'zi bir odamlar bu gapni juda mubolag'alik qilib yuborilgan bo'lsa kerak bunaqa gapni odamlar aytmasa kerak degan taxminni ham ko'tarishlari mumkin lekin man o'zim shaxsan mana shu shayxni maqtash pirni ulug'lash borasida bizni o'zimizni jamiyatda ushbu kunlarda bo'lib turgan məs mash masmasalardan shaxsan man o'zim xabardorman ichidaman shuni ko'rgan bilgan ishonchli guvohlar aytib bergan gaplar bor dastlab shayximiz ulug' odam shayximiz u shayximiz bu degan haddan tashqari maqtovlar bo'lib turdi keyin toshkent shahrini yangiobod dahasidagi bir e, suhbatdan kelgan odam manga aytib berdi ilmli ishonchli odamlardan o'sha yerda bo'lgan suhbatda pirlardan biriga murid bo'lgan shaxs quyidagicha gapni aytibdi bizni shayximiz o'zining muridlarining barchasini qayerda qaysi yonboshi bilan yotganini ham bilib turadi bu gapga kim iymon keltirmasa o'zi kofir xotini taloq bo'ladi debdi gapni qarang gapni qarangki e, piri ma'lum odam ma'lum odam juda unaqa g'aybiyotni biladigan imkoni yo'q buni hammani o'ziga ayon bilib turibdi lekin ana shu pirni maqtash o'ziga obro' keltiradi deb o'ylagan johil odam haligi gapni gapiryapti ya'ni dunyoni qaysi burchagida qaysi makonda qaysi joyda unga murid bo'lgan odam qaysi yonboshi bilan yotganigacha doimiy ravishda bilib turarmish endi ho'p u san o'zing bir johil davoni qilyapsan shu davoni qilib orqasidan hukmini ham chiqarib qo'yyapti kim ya'ni dunyoda mo'min musulmon degan odamlardan kim mana shu mani gapimga ishonmasa o'zi kofir xotini taloq bo'ladi bu o'ta ketgan johillik nihoyatda katta bir gunohdir man aytdim o'sha odamlarga sizlar ham qiziq ekansizlar indamay o'tiraverdinglarmi aytmaysizlarmi bo'pti hozir shuni sinab ko'ramiz hozir mana qo'l telefonlari rivojlanib ketgan bittamiz borib o'sha sani shayxingni oldida piringni oldida turadi qolganimiz mana shu yerda bitta yotasan qani aytib bersinchi shayxing demaysizlarmi shuni desam ham u narsa esimizga kelmabdi deyishadi albatta bu oddiy ya'niki uncha ta'lim ko'rmagan juda ko'p ilmga ega bo'lmagan odam ham mutlaqo ishonib bo'lmaydigan narsani ular haqiqat deb aytib yana ustiga hukm chiqarib bunga ishonmagan odamga tahdid solib u odamni kofir bo'lishiyu xotinini taloq bo'lishini hukmini chiqarishlari bu juda ham katta musibat hisoblanadi mana shu nag'ma yana rivojlanib bordi rivojlanib e, boshqa karomatlar shunaqa hoziru nozirliklar hamma yog'ini bilishlar to'g'risida rivojlanib rivojlanib borib oxiri shu darajaga yetdikki bir uchta e, e, yosh o'rta yosh ba'zilari ba'zilari yosh kishilar e, manga savol berishdi ko'rinishlaridan shu e, tariqatda yurganlari bilinib turibdi e, siymolaridan kiyim kechaklaridan E, ularni kattasi so'radiki e, agar bilmasdan bir pirga qo'l e, berib qo'ygan bo'lsa keyin u pirni savodsizligi bilimsizligi shariatga xilof ish qilayotganligini bilib qolsa o'sha qo'l berishidan qaytsa bo'ladimi degan savolni berdi man bu savoldan darrov fahmladim nima bo'lganligini anig'ini bilmasam ham lekin yo'nalishni bilib turib siz nimaga bu gapni aytyapsiz dedim u kishi aytdi biz e'tiqod qilib palon pirga qo'l berib muxlis bo'lgan edik lekin borib bu yerga aralashib ko'rsak umuman shariatni bilishmas ekan misol uchun asrdan keyin ham napl namozlarni o'qishaveradi bir ilm ma'rifat ta'lim olish yoki qandaydir bir narsani yo'lga qo'yish yo'q shu xudoyixo'rlik e, pirni maqtash va o'zaro mana shu majoralardan boshqa bir narsani ko'rmadik bu narsa ko'p ko'p bo'lib ko'payib borib yaqinda bizni pirimiz har kecha ollohni huzuriga borib gaplashib kelyapti degan gapni davosini qilishdi ana shu davodan keyin biz endi umuman o'zimizni qo'yarga joy topolmay qoldik shuning uchun sizni oldingizga kelib bu savolni beryapmiz dedi man javobiga albatta hoziroq o'sha narsani bekor qilinglar bunaqa qo'l berdi palon bo'ldi degan gaplarni agar shu tarzda bo'ladigan bo'lsa mutlaqo keragi yo'q o'zlaringiz bilganlaringizcha kitobda o'qiganlaringizcha farz vojib sunnat amallarini bajarib bo'lgandan keyin nafl namoz o'qiysizlarmi ba'zi bir paytlarda nafl ro'za tutasizlarmi allohni zikrini qilasizlarmi tasbih aytasizlarmi o'sha şey kitobdagilarga qarab qilib yuraveringlar bunaqa e'tiqod bilan bunaqa gap so'z bilan bunaqa shariatga xilof qilish bilan shug'ullanadigan odamlarga mutlaqo yaqin bormanglar umuman ularni suhbatiga qayta qadam bosmanglar degan gapni aytdim mana shu gaplar hammamizga bir o'rnak bo'lishi kerak albatta ustozlar e, haqiqiy pirlar shayxlar ustozligi uchun muhtaram zotlar ularni ehtiromi qilinadi ularni e, yaxshilik bilan zikr qilinadi lekin hammasi shariat doirasida diniy ta'limot doirasida bo'lishi kerak payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomga qilinmagan davolarni qandaydir bir savodi yo'q shayxga pirga qilish bu mutlaqo durust emas bunaqa narsalardan chetlanish kerak ehtiyot bo'lish kerak bunaqa gaplarni aytayotganlarni og'ziga urib sharmandasini chiqarish kerak haqiqiy demak ma'noda ustozlarni hurmat qilish islom odobidan ekanligi bor buni o'sha shariat ko'rsatgan chegaradan chiqmasdan qilish kerak bo'ladi ularni o'liklar deb atamangiz mazmunidagi oyatni tafsir qilib bersangiz ba'zilar o'z shayxlarini vafotidan keyin ham qo'llay oladi deganda shu oyatni dalil qiladilar albatta e, ularni o'lik demanglar balki tirikdirlar robbilari huzurlarida de, rizqlaninglar degan oyat bor bu oyat tasavvuf pirlariga emas balki boshqa tarafga aytilgan oyatni o'zida hammasi bor e, tasavvufni piri ana shu pir o'lgandan keyin ko'milganidan keyin qabrida turib ham o'zini muridiga madad qilib turadi palon qiladi piston qiladi degan gaplar mutlaqo noto'g'ri gaplar hisoblanadi e, bunaqa narsalar avvalgi aytib o'tgan savolni davomi endi tirikligida ko'kka ko'tarib qo'ygan o'lgandan keyin ham mana shu narsani qiladi degan davoni qilishda davom etadi bu ularni ya'ni o'sha yolg'on davoni qilayotganlar noto'g'ri davoni qilayotganlarni o'zini boshqalardan afzal qilib ko'rsatish uchun bo'lgan urinishidir ya'ni man shunday zotni e, muridiman shogirdiman o'shani izdoshiman man sanlardan ustunman degan ma'noni aytmoqchi bo'lishadi xuddi shuni davomida hozirgi yani kunda mana shu o'zbekistonimizda bizni yurtimizda o'sha o'lgan shayxi namoz o'qisa oldiga kelayotganini qo'lidan ushlab ko'chani aylantirayotganligini davo qiladiganlar da ham bor o'lgan odamga odamlarga o'sha o'lgan shaxsni suratini ko'rsatib mana shu odamga bayat qilinglar qo'l beringlar qo'llaydi sizlarni deb suratini ko'rsatayotganlar ham bor ulug' odamlar ulug'ligi bor lekin vafot etgandan keyin o'sha vafot etganligi ham bor avvalgi aytganimizdek madad bo'ladigan bo'lsa yordam bo'ladigan bo'lsa nusrat bo'ladigan bo'lsa alloh subhana va taoloni o'zidan bo'ladi ahli solih kishilar duoda boshqa bir ishlarda insonlarga bir o'rnak bo'lishi ularni haqqiga duo so'rab alloh taolodan bir iltijo qilsa o'sha duosi qabul bo'lib qolsa mana shu ma'nodagi yordami bo'lishi mumkin xolos hozirgi kundagi mavjud tasavvufga dinning munosabati qanday hozirgi kundagi mavjud tasavvuf haqida buni bir muncha avval aytib o'tdik albatta tasavvufni o'sha dinimizda ko'rsatilganidek asl qoidasiga binoan yo'lga qo'yib kelayotgan shaxslar shayxlar muridlar bor yo'q emas e, bu narsa e, avvaldan bo'lib kelgan mana o'zimiz e, yaxshi bilamiz bizning aziz yurtimiz e, boshqa islomiy ilmlar qatori tasavvuf ilmini ham buyuk markazlaridan bo'lgan bu yerda bahoviddin naqshband hazratlari abduxoliq g'ijduvoniy hazratlari xo'ja ahrori valiy hazratlari najmiddin kubro ahmad yassaviy kabi ulug' tasavvuf namoyondalari yetishib chiqqan butun dunyoga ustoz bo'lgan haqiqiy to'g'ri tasavvufni namunasini ko'rsatganlar ana o'shalarni izlashlari bor lekin avval aytganimizdek ming afsuslar bo'lsinki bugungi kunda hozirgi paytda bizning yurtimizda e, nomi chiqib odamlarni e, tiliga tushgan ana shu pirlik davosini qilayotgan kishilarni ichida ko'plari ming afsus savodsiz savodlari yetishmaydi va mana shuning oqibatida o'zlarini ham ko'pchilikni ham ovora qilayotganlari bor shuning e, uchun bu e, haqiqiy tasavvuf bilan soxtasini haqiqiy mashoyih ustozlar bilan soxtalarini biz ajratib olishimiz kerak bo'ladi turli tariqatlarga mansub muridlar <laughs> ko'pincha bir birlari bilan tortishib janjal qilib turishadi shayxlar ham shunday bu to'g'rimi albatta bu noto'g'ri e, turli tariqatdagi kishilar mo'min musulmonlar bir birlari bilan tortishishlari shayxlarini ham bir birlari bilan tortishib orada ixtilob chiqarib ko'pchilikni bir noxush holatga olib kelishlari yaxshi emas bu tortishuvlarni ko'pi hammasi har bir toifani muridi mani shayxim dunyodagi eng ulug' shayx şeyh. bizni shayxdan boshqasi hech narsaga yaramaydi degan davoni qiladi ikkinchi tarafda ham shu orada keyin to'qnashuv chiqadi urushuv chiqadi kelishmovchilik chiqadi tasavvuf avvalgi aytganimizdek axloq ilmi ruhiy tarbiya ilmi odob ilmi kishilarga ruhiy ma'naviy yuksaklikni taqdim etadigan ilm bo'lgan hozirgi kunda o'sha tasavvufni haqiqiy qilishi lozim bo'lgan ishlar bir chetda qolib pirlik muridlik shayxni maqtash qandaydir yana noshar'iy boshqa narsalarni rivojlantirish o'zini boshqalardan ustun ko'rish o'zini toifasidan boshqalarni mo'minligi musulmonligiga shubha qilish kabi juda ham noxush bir holatlar tarqalib qolgan hozirgi kunda nechta demak o'sha pirmand deb davo qilayotgan yoki muridman deb davo qilayotgan odamni ushlab o'tkazib ho'p san tasavvufda ekansan qani aytchi tasavvufni haqiqati nima o'zi uning vazifasi nima o'zi qilayotgan qiladigan xizmati nima o'zi desangiz aytib berolmaydi chunki haligida tushuncha shu bir yerda pir bo'lishi kerak bir odam borib pirga qo'l berish kerak uni huzurida tavba qilish kerak shu bilan o'tgan gunohlari kechirildi buyog'i endi shu pirga ixlosini yaxshi qilsa xudo xohlasa qiyomatda qo'lidan ushlab ko'prikdan o'tkazib jannatga olib kirib ketadi degan gap bor mana shu tushuncha bor ilm ma'rifatga urinish foydali ishga urinish hattoki ibodatlarni qoyillatib sunnatga shariatga muvofiq qilish ma'nosida ham dangasalik bor shayx bo'ldi qo'l berdik ish bitti bu albatta tasavvufga ham or keltiradigan tasavvufda mutlaqo yo'q narsa johillik bilimsizlik xato ishlari hisoblanadi shayxlik maqomi kim tomonidan qay holatlarda beriladi bu savolga ahli tasavvufning javobi qanday shayxlik <laughs> maqomi bir tarafdan beriladigan maqom emas balki ilmlik ma'rifatli kishilar o'zlari ijtihod qilib urinib bir maqomga yetib o'sha yetgan maqomiga yetganidan keyin o'sha maqomga yetish uchun boshqalarga ustozlik qilish ma'nosida ana shayxlik deyiladi bu narsani ma'lum bir yil bilan bog'lab qo'yilgan yoki ma'lum bir shaxsdan tug'ilganligi bilan bog'lab qo'yilgan yeri yo'q hozirgi kunda pirlik davosini qilayotgan bizni yurtimizdagi ko'p kishilarda ana shu otasi pir o'tgan yoki katta bobosi yoki urug'ida shu narsa bor shuning uchun biz falon urug'dan ekanmiz man pirman otamni muridlari manga ham murid bo'lishi kerak degan davo bor voqelikda mana shu narsa davom etib turibdi aslida esa bunday maqomga erishish uchun avvalo shariatni to'liq to'kis yaxshilab bilish kerak chunki shariatni bilmasdan turin tariqatga o'tish mutlaqo noto'g'ri ish ekanligini barcha tasavvuf mashoyihlari o'zlari ta'kidlab aytganlar shariatni yaxshi o'rganib dinni ahkomlarini to'liq bilib ularga amal qilib yetkazgandan keyin ana endi tariqatga o'tib u yerda o'sha ruhiy tarbiya hushu huzur odob axloq yuksak islomiy insoniy sifatlarni kasb qilish noto'g'ri noqulay sifatlardan qutulish yo'llari tajriba ilm ma'rifat orqali yo'lga qo'yiladi avvalgi mashoyihlar tasavvuf ustozlari pirlar shariatni bilmagan shariatda ma'lum bir maqomga yetmagan kishilarni o'ziga shogirdlikka ham qabul qilishmagan ana shundan ulamolarimiz bari ba'zi bir misollarni ham keltiradilar shulardan birini man tasavvuf haqida tasavvur kitobimda yozib ham o'tganman hindistonda abdul ahad mahdum degan mashhur bir kishi o'tganlar shu kishi o'zlarining davrlaridagi eng katta mashoyihlardan birini huzuriga boradilar u kishiga qo'l berib e, ixlos qiladilar va birga qolib ilmlarini o'rganish u kishidan e, hosil bo'ladigan tajribalarni o'rganish niyatida ekanligini aytadi shunda ustoz aytadilarki yo'q siz borib shariatni o'rganishni davom ettiring barcha kitoblaringizni o'qib oxiriga yetkazing ana shu shariatni o'qiyotgan ustozlaringizdan ijozat oling undan keyin bu narsani o'rganasiz deydi de. shunda abdul ahad mahdum ustozlarini qarib qolganliklariga e'tibor qilib u siz aytgan narsalarni qilib qaytib kelganimda sizni topolmasamchi deydi de. bu degani siz bu dunyodan o'tib ketsangiz nima bo'ladi de de deganni odob yo'li bilan aytish shunda ustoz haligi savolga javobda aytadiki o'sha paytda kelganingizda mani olmasam mani shogirdim o'g'limni topasiz deydilar ya'ni man o'limimdan oldin keling sizga o'rgatib qo'yi qo'yayin demayapti yo'q siz, de, de siz hali bu maqomga yetganingiz yo'q borib shariatni to'liq o'rganing kelsangiz man bo'laman men bo'lmasam man mani o'nimga boshqa bir odam bo'ladi shundan keyin olasiz demoqchi mana shu hozirgi kunda unaqa emas shariatni bilmaydiganlar nafaqat murid balki pir ham bo'lishib olgan shariatni ahkomlarini bilishmaydi lekin pirligi bor oqibatda birov uni pir deb savol bersa bilmaganligi uchun noto'g'ri javob bo'ladi va shariatga e, xilof ish sodir bo'ladi e, urush janjal chiqadi ixtilob chiqadi va bu narsalarni hozirgi kunda har qadamda ko'rib turibmiz tariqatning ma'nosi yo'l demakdir ammo yo'llar juda ko'p va qaysi to'g'ri manzilga olib borishini qanday bilamiz albatta tariqatni ma'nosi yo'l degani hop yo'llar ko'p ko'pligi chunki mo'min musulmonlar yashaydigan diyorlarda mana shu ilmni o'rgangan ustozlar ham ko'p bo'lgan mana fiq ya'ni sirtqi fiq shariat ilmini o'rgatuvchi fiqda imomlar bir nechta bo'lganligi kabi fiqni mushtahid ulamolari bir qancha bo'lganlar shulardan to'rttalari imomi abu hanifa imomi molik imomi ahmad va imomi shofiylarni mazhabi mo'min musulmonlarni orasida keng tarqab qolgan keng tarqab qolgan ularni hammasi to'g'ri ularni hammasi e'tirof qilinadi hammasi ehtirom qilinadi va ahli sunna va jamoani fiqhiy mazhablari deb tan olinadi bunga birov xilof qilmaydi tariqat ma'nosida ham xuddi shu turli o'lkalarda yetishib chiqqan buyuk mashoyihlar o'zlarini e, demak istihodlari bilan ilmlari bilan mana shu ilmda o'ziga xos bir yo'l tutib shuhrat taratganlar shogirdlari ko'paygan u kishilarni e, demak to'plagan ilmlari o'zlarini tartibida davom etganda ana ko'proq shu shaxslarni nomi bilan tariqatlar paydo bo'lgan misol uchun naqshbandiya tariqati jiloniya tariqati qodiriya tariqati kabi tariqatlar ana ularni ha, hammasi ham ahli sunna va e, jamoaga mansub kishilar bo'ladi ruhiy tarbiyani ustozlari bo'ladi tariqatlari ham ahli sunna va jamoani demak doirasidagi tariqatlar bo'ladi va har bir inson o'zini yurtida o'zi yashab turgan joyda qaysi tariqat keng tarqalgan bo'lsa ana o'sha tariqatni yetuk insonlari mavjud bo'lib tarbiya berib turgan bo'lsa shuni tutgani ma'qul bo'ladi xuddi fiqhiy mazhablarni tutgani kabi misol uchun mana bizni o'lkamizda hanafiy mazhabi qadimdan tarqalgan hamma aholi hanafiy mazhabida bo'lgan hamma kitoblarimiz ham hanafiy mazhabini kitoblari ulamolarimiz ham hanafiy mazhabidagi ulamolar mana shu mazhabda yurib biror mo'min musulmon hayotida savoli chiqib qolsa borsa ular o'sha hanafiy mazhabiga binoan hal qilib berishadi boshqa mazhab bu yerda yo'q mazhabga o'tib olsa ana o'zi qiylanadi haligi odam kitobi yo'q ustozi yo'q olimi yo'q bir masala paydo bo'lsa o'zi yecholmaydi boshqadan so'ra olmaydi xuddi mana shu kabi tariqatda ham mana bizni yurtlarimizda naqshbandiya tariqati tarqalgan imom bahoviddin naqshbandga nisbat berilgan bu buyuk tariqatni shu tasavvufni tarixini tariqatlarni tarixini o'rgangan barcha tariqatdagi mashoyihlarimiz bir ovozdan payg'ambar alayhissalotu vassalomni sunnatlariga eng yaqin sunnatni eng to'g'ri talqin qilgan taqdim qilgan tadbiq qilgan tariqat deb tan olishgan va bu tariqatni buyuk mashoyihlari ham bizni yurtimizda o'tishgan ta'limotlarini tarqatishgan shuning uchun bizni aholimizni ko'prog'i shu bahovaddin naqshband rahmatullohi alayhini tariqatlarida ana tariqatlar ko'p bo'lsa ham qanday tanlaydi degan savolga javobimiz shu bo'ladi shariat doirasida ustozdan o'rgangandek zikr qilib yursam tariqatdagi birodarlarim tanbeh berishadi tariqatda bo'lishim shartligini aytishadi mana shu gap ham hozir rivojlangan Iı, bu narsani misol uchun savolda kelgandek yolg'iz zikr emas ya'niki zikr qilishni shayxga qo'l berib tariqatga kirib o'sha guruhga a'zo bo'lganingdan keyin zikr qilsang qabul bo'ladi bo'lmasa qabul bo'lmaydi degan davo emas ba'zi bir haddan oshganlari ibodating ham qabul bo'lmaydi deyotganlar bor agar shayxga qo'l bermasang pirga qo'l bermasang qilayotgan ibodating namozing ro'zang ham qabul bo'lmaydiganlar ham bor shayxi yo'qni shayxi shaytondir deyishyapti şey bular hammasi nima bularni hammasi avval aytib o'tgandek shayxni noto'g'ri ulug'lash yuzasidan kelib chiqqan safsatadan boshqa narsa emas payg'ambarimiz alayhisalotu vassalomni sunnatlari bo'lsa sunnatda subhanallohni bir marta aytgan odam buncha savob oladi allohu akbarni zikr qilgan odam buncha savob oladi deb hadis tursa hammasi ayon bo'lsa endi shuni aytish uchun endi shayxga e borib shayx orqali aytish kerak bo'ladi degan ma'no bo'ladi bu yerda muhim masala ana shu demak shayx ustoz deb tushunilishi kerak shayx degani bir birovni gunohini kechiradigan himoyasini qiladigan do'zaxni o'tidan saqlab qoladigan yoki u qiladigan yoki bu qiladigan e, ajabtovur bir favqulodda insonlik tabiatidan chiqib boshqa bir tabiatga kirib qolgan shaxs emas balki shayxlar odamlar ilmli ma'rifatli kishilar va ruhiy tarbiya ustozlari deb tushunish kerak ana shu ustoz orqali agar ustoz yetuk bo'lsa bilsa o'rgansa o'zi o'rgangandan ko'ra yaxshi bo'ladi oson ko'chadi qiynalmaydi haligi o'rganuvchi shaxs endi mana shu masalani avvalgi katta tasavvuf olimlari ham o'rtaga tashlashgan tasavvuf yo'lida yurib tariqatda bo'lish zikr qilish ruhiy tarbiyalar bilan shug'ullanishda işte, albatta shayx bo'lishi shartmi yoki kitobdan o'qib o'rganib ketsa ham bo'laveradimi degan savol berilgan ana o'sha savollarga e, buyuk e, tasavvuf allomalari bergan javobda insonni o'ziga qaraladi inson agar kitob o'qib to'g'ri topib o'shani tushunib yo'lga qo'yib ketish imkoniga ega bo'lsa ana o'sha narsani kitobdan o'rganib qilsa bo'laveradi shayxni albatta bo'lishi shart degan gap yo'q deyishadi agar shu ustozdan o'rgansa oson o'rganadi misol uchun namoz o'qishni birov o'rgatadi birov boshqa bir kishiga ana o'sha o'rganganda osonroq o'rganadi mana shu gap bor xolos lekin buni albatta shayx shart shayx bo'lmasa zikr qilmagan qımə qilmaslik kerak qilgan zikri qabul bo'lmaydi ibodat qilmaslik kerak qilgan ibodati qabul bo'lmaydi degan ma'nodagi gaplarni aytmaslik kerak bu narsalar haddan oshish hisoblanadi balki haqiqiy tasavvuf mashayiqlarini gapiga ham xilof gap bo'ladi bir tasavvufchi bola bilan bo'lgan suhbat robbing kim olloh payg'ambaring muhammad sollallohu alayhi vasallam dining nima islom kitobing qur'on ustozing kim uzr ismlarini hozir ayta olmayman tahoratim yo'q men ba'zi odamlarning shunday deyayotganlariga guvoh bo'ldim avliyolar banda xususida o'z ixtiyorlari bilan ish e yurita oladilar ular qirq xil ko'rinishga kira -kir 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 oladilar ba'zida ilon ba'zida sher kabilarida bemorlar avliyolarining qabrlariga borib u yerda tunaydilar va avliyolarini tushlarida ko'rganlik davosini qiladilar avliyo ularga boraveringlar kasalingiz tuzaldi der ekan shu gaplar rostmi yoki yolg'on bu gaplar albatta rost deb bo'lmaydi chunki bizni dinimiz ta'limotlariga e'tiqodimizga shariatimizga tariqatimizga mutlaqo zid narsalar agar o'sha şey tariqatdagi bola bilan bo'lgan suhbat deb keltirilgan gaplarga savoldagi e'tibor beradigan bo'lsangiz robbing kim desa indamasdan olloh deyapti lekin shayxing kim desa oldin tahorat qilib qiloa keyin aytaman betahorat nomini aytolmayman shayximni degan ma'no chiqyapti u agar shu gap mana shunday tarzda voqea bo'lgan bo'lsa jaholatni keti yo'q bir jaholat bo'ladi ollohni nomini indamay aytsa dinini nomini indamay aytsa rasulini nomini indamay aytsayu pirini ya'niki bir tarbiya berib dinni o'rgatayotgan ustozini nomini tahoratsiz aytolmayman desa bu qo'pol e, qilib aytganda o'sha pirni haligi tahoratsiz nomini indamay aytgan e, ulug' jihatlar e, olloh rasul a e, dindan ustun qo'ygan bo'ladi bu mutlaqo e, bo'lmagan narsa e, undan keyin mana avliyolarni ilon bo'lib ko'rinadi e, yoki boshqa bir hayvon shaklida ko'rinadi undoq bo'ladi bundoq bo'ladi degan gaplar mutlaqo noto'g'ri gaplar avliyo degani vali so'zidan olingan bo'lib do'st degani avliyolar allohga do'st bo'lgan kishilar ya'ni ollohga nihoyatda yaqin bo'lgan ollohni aytganini to'g'ri amal qilib nafl ibodatlarni ko'p qilib allohga bir qurbat hosil qilgan duosi qabul bo'lish darajasiga yetgan kishilar hisoblanadi avliyolar unaqa ilon bo'lish uchun yoki yana shu xatda kelgandek palon bo'lish uchun pistan bo'lish uchun harakat qilishmaydi avliyolar allohning roziligini topish uchun qalblariga allohning muhabbatini joylash uchun pok yurib pok turish uchun butun dunyoga yaxshilik qilish uchun shariat asosida harakat qilgan odamlar bo'ladi ularga demak boshqa niyat yo'q boshqa maqsad yo'q ilon bo'lish yoki chayon bo'lish yoki ya yana qandaydir bir narsalarni qilib osmonga uchish maqsadlari yo'q ko'pgina avliyolar o'zining avliyo bo'lganini bilmaydilar chunki uni bir ma'lum E, belgisi yo'q falon kuni ilon bo'lib qoladi degan gap yo'q yoki ya falonni yana shaklga kiradi yoki undoq qiladi uchib ketadi de, degan gaplar yo'q hech qanaqa gap yo'q faqat bu insonni qalbiga o'sha şey, ibodatdagi muxlis banda bilan allohning orasidagi demak yaqinlikka bog'liq narsa hisoblanadi to'g'ri avliyolarni karomati bor deyiladi bu karomat haligi gap duosi qabul bo'lish boshqalar qiyinchilik bilan qiladigan ishlar ular uchun osonchilik bilan ko'chishi ana shunga o'xshagan narsalar bilan bo'ladi lekin hamma shunaqa ko'pchilik qilolmagan ishlar qo'lida sodir bo'layotgan odamni ham avliyo deb bo'lmaydi sinov bo'lishi mumkin tushuntirish uchun tasavvufni shariatilga bog'lashni anglatish e, uchun ulamolar misol tarzida keltirishadi bu misrlik ulamolarni misoli bir kuni e, azhari sharifda bir ustoz shogirdlariga dars berib o'tirsa tepadan assalomu alaykum assalomu alaykum degan ovoz qotibdi hamma yalt etib qarasa bir odam uchib yurgan emish osmonda ularni atrofida uchib yurib salom beryapti ekan talabalarni darrov xayoli bu odam ashunaqa uchadigan darajaga yetgan avliyo ekan degan xayolga ketgan ekan shunda ustoz bilib turib haligi uchayotganga qarab voy menga qara darhol pastga tush yerga o'tir man sanga shariatdan savol beraman o'sha savollarimga to'g'ri javob bersang haqiqatdan valiy bo'lasan lekin javob berolmasang shaytoni lain bo'lasan degan demak uch unga ham bunga ham bor shuning uchun avliyoning maqsadi yoki valiylik martabasi karomat ko'rsatish emas yoki ana shunaqa odamlar aytayotgan turlik ko'pchilikni hayratga soladigan ishlarini namoyish qilish emas balki qalbini poklash odob axloqning yuksak cho'qqilariga chiqish allohga qurbat hosil qilish ana allohni muhabbati bilan qalbini to'ldirish ishlari bo'lishi kerak va yana qaytarib aytamiz avliyolarni ko'plari o'zlarini validlik darajasiga yetganini o'zlari demak bilmaganlar chunki ular kamtarin insonlar bo'lgan bunaqa maqtanish noo'rin gaplarni tarqatish ularni odatida hech qachon bo'lmagan bir kuni do'stlarimiz bilan naqshbandiya tariqatida bo'lgan insonlarning oldiga borganimizda u yerda qo'l berish bayat marosimi bo'layotgan ekan murshid o'z muridiga oyat va hadisdan dalil keltirib o'qilmagan namozlarning qazo qilinishi shart emasligini aytdi bu hol bizni ajablantirdi shunga aniqlik kiritsangiz bu masala juda muhim masala chunki hozirgi kunda juda ko'pchilikni tashvishga solib ko'pgina ixtiloflarga sabab bo'layotgan ish hozirgi kundagi o'sha kishilardan pirlik davosini qilayotgan muridlari ko'p bo'lgan odamlardan bittasi xuddi shu gapni aytganlarini mana shu savoldan bilib turibmiz demak savolni egasi o'zi shaxsan o'sha yerda ishtirok etib ko'rgan eshitgan demak yangi murid bo'lmoqchi bo'lgan kishilarni pirga qo'l berish marosimi bo'lyapti qo'l berishda demak pir shart qilib qo'ymoqdaki manga mana qo'l berding tavba qilding endi qazo namoz o'qimaysan chunki shu qo'l berishing bilan qazo namozlaring o'qigan o'rniga tushding tavba qilding tavba qilgandan keyin hammasi kechildi modomiki san pirga qo'l berdingmi mana shu narsa bo'ldi degan davoni qilyapti bu da'vo anchadan beri bor ko'pchilikni parishon qilgan ishlardan biri hisoblanadi ana shu pirga qo'l bergan odamni pirga bo'lgan ixlosini kuchaytirish uchun muridlari juda qattiq rivojlantiradi bu narsani gapirishadi u qo'l berayotganlarni ba'zi dangasalarga ham xush yoqadi chunki qo'l berib e, umr bo'yi o'qimagan qazo namozini o'qimay qazo e, ro'zasini tutmay boshqa ishlarni qilmay yuraveradi ozod bo'ladi chunki pirga qo'l berdi qiyomatda pir uni qo'lidan ushlab jannatga olib kirib ketadi degan tushuncha bo'ladi bu hech bir kitobda yo'q narsa hech bir kitobda yo'q narsa e, bir banda e, turli sabablarga ko'ra namozini vaqtida o'qimagan bo'lsa keyin qazo qilib o'qimaydi pirga qo'l bergan bo'lsa degan gap hech qayerda yo'q endi uni yani davomida bu savolda aytilmagan bo'lsa ham pir bergan vazifani qilish vojib ya'ni majburiy pir vazifa beradi misol uchun kechasi tahajjud namozini o'qi deydi bu vojib o'qimasa gunohkor bo'ladi mana mana shu yerni o'zida qanchalik e, noto'g'ri bir tasarruf bo'layotganligini o'zi ko'rinib turibdi bu masalani aytdik tushuntirdik ko'pchilik talashib tortishdi noto'g'ri ekanligini bayonini qilindi lekin hali hanuz o'sha gapni keltirib chiqarganlar buni tan olishmayapti hatto bundan bir muncha avval man juma o'qiydigan e, masjidga e, ikkita tanish odamlarimiz keldi va ilmli kishilar aytdiki sizga bizni ustozimiz haqida noto'g'ri xabar keldi shekilli chunki e, qattiq gaplarni gapiribsiz nima gap ekan qanaqa noto'g'ri xabar ekan desa mana shu bizni eshon bovomiz e, qazo namozlarni o'qimay o'qimaslik kerak deb aytar ekan debsiz u kishi unaqa demaydilar Etti, man aytdim man ko'rib borib tortishib janjal qilib bunaqa demang desa ham ko'nmagan odamlardan eshitdim ko'pchilikdan eshitdim hamma bilyapti o'zim ham bilaman unaqa man xato qilmadim man ya'niki bor gap bu man yo'q gapni birovga ayb qilib aytmoqchi emasman desam yo'q avval bor ediyu biz tushuntirdik biz tushuntirdik shunaqa tavba qilganda olloh tavbasini qabul qilsa bandani gunohi kechiriladi lekin qayta qilishi mumkin bo'lgan narsalar amalga oshiriladi misol uchun bandalarni haqqi bo'lsa olib borib beriladi allohni haqqi bo'lsa ado etishi mumkin bo'lganlari namoz ro'za kabilarni qazosi ado etiladi deb aytdik tushundilar endi unaqa gapni e, aytmaydilar u kishi deyishdi işte. man xursand bo'ldim keyin odamlarga ulamolarimizga aytdim mana shunaqa xursandchilik bir gap ko'pchiligimizni hijolat bo'lib turar edik endi mana shu gap chiqibdi endi biz ham buni gapirmaylik yaxshi tinchib ketsin deb aytdim ikki hafta bir hafta o'tgandan keyin o'sha majlisda bo'lgan sheriklarimizdan biri olimlarimizdan tafsir haligi gapingizni aytmay turasiz endi dedi qaysi gapni desam haligi pirni qazo namozini o'qimaysan degan gapi to'xtabdi degan gapizni nimaga desam o'sha odamiz o'tgan hafta bizni yurtimizga borgan ekan ko'pchilikni ichida mikrofondan aytibdi yana o'zi pirga qo'l bergan odam qazo namozini o'qimaydi debdi de, degan gapni aytdi de mana hozir bu savol kelib turibdi hozir bu albatta noto'g'ri gap ana shu avvalgi aytib o'tganimizdek shariatning hukmini bilmaganlik oqibatida kelib chiqqan gap bu gapni surishtirdik chunki barcha kitoblarda qazo namoz o'qishi bor va qandoq o'qishini bayonlari kelgan surishtirib sizlar nimaga bu gapni aytasizlar qayerdan oldilaringiz buni desak shu ulug'imiz aytadilar u kishi birovdan eshitgan bo'lsa kerak ho'p eshitgan bo'lsa kerak bu baribir ilmli odamlar solishtirsalaringiz bo'lmaydimi yo o'sha o'tib ketgan ulug'larni ba'zi bir qaysidir kitobdan o'qigan dalili bo'lishi mumkin deb o'ylaymiz deyishadi albatta bu narsa noto'g'ri chunki musulmonlar jumhuri bu gapni aytmagan Anaşı, natoğru, kebe, natoğru, e, bilen, e, e, ana shu noto'g'ri narsani tushunish kerak odamlarni bu kabi noto'g'ri shar'iy fatvolar bilan noto'g'ri yo'lga boshlamaslik kerak ibodatlariga halal bermaslik kerak ana shariatni bilib turib keyin odamlarga ana shunaqa ustoz bo'lib to'g'ri bir javoblar berib fatvolar berish yo'liga o'tish kerak alloh taolo e, bunaqa narsadan hammamizni o'zi asrasin ho'p yana mana e, shu ma'noda bo'layotgan e, mulohazalar shikoyatlardan aytib o'tadigan bo'lsak e, avvalgi ulug' tasavvuf mashoyihlari kishilarni shariatni amallarini ixlos bilan bajarishga ko'rsatmalarini o'z o'rnida ado etishga ilm ma'rifatli bo'lishga va o'ziga yuklangan majburiyatlarni o'z vaqtida qoyillatib bajarishga da'vat qilgan bo'lsalar ham hozirgi kunda biz tanqid qilib turgan ba'zi bir shaxslar mana shu narsalarga e'tibor bermasdan yana bir qancha noxush holatlar kelib chiqayotganligi ma'lum va mashhur ana shu pirlardan birini hovlilarida bizni bir tanishimiz bir muddat o'tirib nima bo'layotganligini o'rganibdi ekan o'shandagi mulohazalaridan birini aytadigan bo'lsak pahlavon sog'lom qaddi qomati kelishgan yigitlar soqol qo'yishib olgan o'sha o'zlariga xos kiyimni kiyishib olgan kechgacha bekor o'tirishadi hudoy yeyishadi shu bilan yana o'tirishadi shu maqsadlari perni tavajjuhini topish nazariga tushish keyin deydi tanishimiz bittasidan so'radim qayerliksiz ukam desam qashqadaryodanman oila bola chaqa bormi ha oila bor ikkita oila bor buncha bola bor ha siz bu yerga qancha bo'ldi kelganingizga ha e, ikki oydan oshdi ho'p siz buyurge, bu yerda hoir o'tiribsiz bola chaqa nima bo'ldi ha e, ularni rizqini xudo beradi E ey bola qanaqasiga unaqa qilai deysan axir bola chaqani boqish sani vojibingku yo biz bu yerda hazratni tavajjuhlarini topmoqchimiz yo san dangasasan san avval bola chaqangni ahli ayolingni nafaqasini berishing kerak edi deb aytdim oramizda biroz mojaro bo'lib o'tdi deydilar qarang endi oilani boqish ahli ayolni nafaqa bilan ta'minlash shariat tarafidan har bir erkakka vojib tarzda yuklatilgan vojib degani qilishi majbur narsa qilmasa gunohkor bo'ladi allohni oldida gunohkor bo'lsa jamiyatni oldida jinoyatchi bo'ladi bolalari xotini oldida ham jinoyatchi bo'ladi hop u yerda o'tirish nima u yerda o'tirib op xudoyi yeb tavadjuh topish farzmi vojibmi sunnatmi mustahabmi hech narsa emas unaqa gap yo'q lekin vojibni tark qilib oilani tark qilib bola chaqani boqmasdan ayolini ta'minot bilan ta'minlamasdan bu shaklda yurish ehtimol man niyat qilaman o'sha yigit bittadir yolg'izdir boshqasi unaqa qilmayotgandir lekin bitta bo'lsa ham shu ham noto'g'ri shariatga xilof bolalarga azob ayollarga azob u ayolni kim boqadi bolalarni kim tarbiyalaydi bu narsalarni yaxshi o'ylash kerak yana mana shu ma'noni rivojlantiradigan bo'lsak o'tgan ramazoni sharifda usta olim ko'chasidagi iskandarxo'ja masjidida manga bir yozma savol tushdi savolning egasi aytishicha man ota onamni ziyorat qilgani viloyatga viloyatimizga borgan edim toshkentdan yo'l yo'lakay o'zim birga o'qigan do'stimni ham ko'rib o'tmoqchi bo'ldim uyga kirsam e, bola chaqasi ayoli chiqdi so'rasam ha e, do'stingiz hozir ichkari uyga kirib olgan e, ibodat qilyapti e, tashqariga chiqmaydi bizga ham eshikni ostonasidan xat bilan uzatib non choy so'raydiec dunyo bilan ishi yo'q dedi u ayoli ham biz bilan birga o'qigan edi tanishidik keyin jurat qilib so'radim deydi savol egasi nima bo'ldi o'zi qanaqa sizlar nima qilyapsizlar desa ha biz ro'zani kunida hozir shu iftorlikka boshqaga bir narsa topishga ham qiynalib qoldik bu odam uy o'sha yerga kirib o'tirib oldi biror narsa qilmayapti mana holimiz shu deb aytdi de, bu shariatga to'g'ri keladimi deb so'rayapti savol egasi endi bu nima degani bu ana shu tariqatga kirgan bu aytgan o'sha savolda ham aytgan tariqatga kirganimish deb o'shanda demak ibodat nafl ibodatga ko'rsatma bo'lgan shuni qilaman mana shuni amalga oshiraman deb uyga kirib eshikni ichidan bekitib olgan napl namoz o'qir zikr qilar yana nimadir qiladi lekin nafl degani ziyoda degani farzni vojibni sunnatni ado etib bo'lib hammasini qilib qo'yib yana qo'shimcha bir ibodat qilaman savobim ko'proq bo'lsin deb qiladigan odamni ishi endi bola chaqani ahli ayolni boqish avvalgi aytganimizdek vojib vojib buni qilmagan odam katta gunohkor bo'ladi endi ziyoda narsani qilsa savob qilmasa hech narsa bo'lmaydigan narsani qilaman deb vojibni tark qilish oqil musulmonni ishi emas qanday qilib xotin bola chaqani boqmasdan qaytib ularni ustiga yuk bo'lib uyni ichiga kirib ichidan quplab olib o'tirib manga non olib kel choy olib kel deydi demak o'sha kishini e, savolda aytilganidek qayergadir borib birovga qo'l berib kelgandan keyingi hayotida sodir bo'lgan o'zgarish shu bu esa agar o'sha e, ustozi zarracha shariat ilmidan xabardor bo'lsa bunaqa narsaga buyurmas edi yo'l qo'ymas edi avval bola chaqangni boq ahli ayalingga qara oilangni tebrat ularni talabiga javob ber olloh zimmangga vojib qilib yuklagan nafaqai ahli ayolni yuzaga chiqar degan bo'lar edi o'tgan yili kuzni oxirlag'ida viloyatlarimizdan e, bir viloyatga bordik manga hamroh ulamolarimizdan birlar yerlik ulamo olimlarimizdan biri bilan birga gaplashib ketishyapti bir uyni oldimdan o'tganimizda mana bu palonchini uyi ha palonchini uyi ahvoli <laughs> qalay desa yerlik olimimiz aytadilar shu qaysidir bir pirga qo'l yerdiyu bu aynida nima bo'ldib aynida u piri ovqatni oz yeyish kerak debdi bir yo'li shu ovqatdan o'zini tiyib qorni kasal bo'lib qolgan deydi keyin bu menga hamroh bo'lib bar, borgan olimimiz aytyapti ha man buni xabarim bor o'sha toshkentda bir judayam og'ir holda deb eshitgundim deb bu gapni bu yoqqa aylantirishyapti şey bu e, tasavvuf emas balki tasavvufga zid narsa ruhiy tarbiya emas balki ruhiy tarbiyaga zid teskari narsa e, ovqatni demak och qolib kasal bo'lib yotib qoladigan darajada qilmaslik kerak degan gapni dunyoda hech kim aytgani yo'q xususan islom olamida hech kim aytmagan qur'onda ham yo'q bu payg'ambar alayhissalotu vassalomning sunnatlarida ham yo'q sahobalarning amallarida ham yo'q mushtahid ulamolarni kitoblariyu gaplarida ham yo'q va mashoyih so'pilarni gaplarida ham yo'q odam o'zini demak sog'ligi uchun qayg'urishi kerak yetarli ovqatni yeyish kerak to'g'ri to'yib haddan oshib ketmaslik kerak tasavvufni nasihati shu islomni nasihati shu lekin bu darajadagi holga tushib qolish albatta bu johillikdan iborat man yana qaytarib aytamanki aytib o'tgan misollarimiz inshaalloh yagona misol bo'lsin boshqasi bo'lmasin lekin shu yagonani o'zi ham biz uchun tashvish tug'diradi bunaqa holatlarni oldini olishimiz kerakligi bunaqa narsalarga xalqimiz yaqinlashmasligi kerakligi borasida qo'limizdan kelgan barcha ishlarni harakatlarni qilishimiz lozimligini bildiradi alloh va taolo ushbu aytib o'tilgan narsalardan o'zi hammamiz uchun yaxshi bir samaralar hosil bo'lishini nasib etsin bu boradagi kamchiliklarimizni ham to'g'rilab dinimizni o'rganib borish yo'lida qilayotgan ishlarimizni yana ham samarali yaxshi dinimizni haqiqiy ta'limotlariga qur'oni karim oyatlari payg'ambar alayhissalotu vassalomni sunnatlari va mana shu shariatimizni ahkomlariga to'g'ri borib borishida xususan tasavvuf borasidagi ishlarimiz haqiqiy ruhiy tarbiyaning asosida bo'lib hammamiz uchun ruhiy ma'naviy yuksaklik odob axloq butun dunyoga yaxshilik qilish namunalarini ko'rsatadigan bir ilmga aylanishida alloh subhanahu va taoloni o'zi barchamizga madadkor bo'lsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh